Assalomu alaykum China Motors kuzatuvchilari. Bugun biz sizlarga Kai X3 Pro elektromobilini ko'rsatib o'tmoqchimiz. Ushbu elektromobilni biz avvalroq ham obzorini qilganmiz, lekin hozirgi kunda bizning salonimizga bu mashinani restyling hamda yangicha full variantidan yetib kelgan. Buni hammasini farqlarini bitta-bitta sanab o'taman, hammasini bitta-bitta ko'rsatib chiqaman. Mashinani ko'rgan bo'lsangiz, faralari led bo'lib kelgan. Eski variantida esa bu faralar esingizda bo'lsa sariq bo'lgan. Hamda diskalari ancha o'zgarib kelgan, ya'ni diskalari oldin seri, matviroq ko'rinishda bo'lgan bo'lsa, buni nikelning yaltiroq, katta va boshqacha dizayndagi diskalardan kelgan. Hamda tashqi ko'rinishida yana kichkina farqi bor. Bu esa bakovoyning tagida joylashtirilgan kameralar. Bu degani mashinada 360 gradus kameralari qo'shilgan. Mashinani tashqi ko'rinishida boshqa farqlari yo'q. Texnikki jihatdan batareya hamda dvigatellari ham xuddi o'shanaqa, ya'ni 53 kilovatlik batareya hamda 165 ot kuchiga ega bo'lgan elektrodvigatel joylashgan mashinada. Mashina taxminan 8 sekundda 0 dan 100 gacha chiqadi. Ichki funksiyalardagi o'zgarishlarni ham sanab o'taman. Aytib o'tganimdek, 360 gradus kamerasi, polosa udержания funksiyasi hamda mashinani sideniyalari elektron regulirovkaga ega bo'lgan. Aytib o'tganimdek, mashinaning diskalari anchagina farq qiladi. Eskisida o'sha aytganimdek seri, matviy, oddiy ko'rinishga ega bo'lgan diskalar bo'lsa, bu mashinada ko'rib turganingizdek dizayni ham chiroyli bo'lgan hamda uje boshqacha materialdan ishlatilgan diskalar qo'yilgan. Hamda bakovoyida joylashtirilgan kameralari mashinada 360 gradus kameralar borligini yana bir bor aytib o'taman, dokazat qilib turibdi hamda mana bu yerda o'zini pavorotnikni povtorichilari ham mavjud. Ko'rib turganimizdek, mashinaning orqa tarafida deyarli hech qanaqa o'zgarish yo'q, ya'ni mashinaning faralari monoqosh, tak, orqa kameralari, orqasida joylashtirilgan parktroniklari hamda mashinaning modeli, ya'ni bu yoqda KI, bu yoqda esa X3 Pro EV, ya'ni bu mashinaning benzinlik variantlari ham bor Xitoyda, bu esa EV, ya'ni Electric Vehicle, elektromobil degan ma'noni anglatadi. Mashinani ichki tarafida bo'lgan o'zgarishlar haqida hammasini hozir aytib o'taman sizlarga. Ya'ni mashinani cruise controldan tashqari bunga polosa udержания funksiyasi ham kiritilgan. Bu bitta o'zgarish. Mashinani o'sha o'zini bespravodniy zaryadchiklari mavjud. Klimat kontrollari, monitorlari Android, bunga telefon ulab xohlagan programmangizni ishlatsangiz bo'ladi. Ishonavering, xohlagan programma. Daje hozirgi kunda trendga chiqayotgan o'sha PUBG o'yinini ham bu monitorda o'ynasa bo'ladi. Buni men o'zim sinab ko'rganman. Xo'p, mashinani sport rejimi bor hamda mana bu knopka orqali 360 gradus kamerasi yoqiladi. Eslasangiz, oldingi variantida 360 gradus kamerasi bo'lmagan, bu yangi variantda, full variantida esa 360 gradus kameralari bilan kelgan mashina. Xo'p, yana buni farqlari shundaki, aytib o'tganim yo'q. Mashinani sideniyalari hammasi elektronni regulirovkada bo'ladi. Ya'ni oddiy hozirgi kundagi uje pasti 90% mashinalarda qanaqa bo'lsa, bu mashinada ham xuddi shunaqa elektronni regulirovkalari mavjud. Mashinani tomi haligacha panorama, lyuk qo'shilmagan. Bu yoqda ochki qo'yadigan joylari mavjud hamda mana bu shayba orqali siz lampochkasini yoqsangiz bo'ladi. I panorama tomini ochib yopadigan knopkalari ham mavjud tepa qismida.
Agar bu mashinani to'liqroq obzorini ko'rmoqchi bo'lsangiz, sizning ekraningizning o'ng taraf tepa qismida chiqqan napominaniya bo'ladi. O'sha napominaniya orqali siz bu mashinani to'liq obzorini ko'rishingiz mumkin. Bugungi videoda esa biz asosan o'sha o'tgan safargi variant bilan bugungi kelgan eng full variantini farqlarini sanab o'tdik. Hamda sizga qanaqadir ma'lumotlar yoki boshqa turdagi elektromobillar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilib bizga aloqaga chiqsangiz bo'ladi. China Motors'ta qoling. China Motors xalq tanlovi.